يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي Michael Hart ismli odam aytgan. Michael Hart aslida kim bo'lgan? Michael Hart tarixchi va matematik zamondoshimiz. Bir kuni u boshqa tarixchilarni va biograflarni to'plabdi. Ular tarixda yashab o'tgan, obro'si baland, dong'i ketgan 100 ta eng mashhur insonlarni teran o'ylanib ko'rib, bir varoqqa yozib chiqamiz deyishdi. Qahramonlar to'g'risida qisqa hikoyalar tayyorlashibdi. Ular har xil darajalar, kategoriyalar ishlab chiqishibdi. Ularni bir-biriga solishtirish maqsadida 32 ta turli xil darajalarni ishlab chiqishibdi. Ana o'sha 100 ta eng buyuk insonlar uchun. Ana endi menga ruxsat bersangiz, men sizga Michael Hart nima deganini aytib bermoqchiman. Muhammad sallallohu alayhi va sallamni o'sha varoqni boshiga, ya'ni birinchisiga qo'yaman debdi. Bu inson bilan hech kim bahslasha olmaydi. Chunki biz qo'ygan darajalar bo'yicha bu inson birinchi o'ringa sazovor bo'ladi debdi. Va Michael Hart yana shunday debdi. Men Iso Masihni tanlagan bo'lar edim, tanlashni xohlar edim, chunki men xristian dinidanman. Biroq u yerda turli xil darajalar bor. To'g'risini tanlashimiz kerak. Halol bo'lishi lozim. Shuning uchun men uni tanladim. Chunki Iso Masih ota emas. Muhammad sallallohu alayhi vasallam shunday. Iso Masih kimgadir turmush o'rtog'i emas edi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam shunday inson edi. Iso Masih davlat arbobi emas. Lekin Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday. Iso Masih jangchi emas edi, ammo Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday. Iso Masih sardor emasdi, lekin Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday inson. Shunday qilib, Michael Hart va uning hamkorlari shunday deyishdi. Tarix hayratlangan eng buyuk inson bu Muhammad sallallohu alayhi va sallamdir. Tarixning o'sha yilgi yilnomasida Muhammadning nomi bo'lishi kerak deyishdi sallallohu alayhi va sallam. Shunday qilib, bu hujjatda Muhammad sallallohu alayhi va sallam tarixdagi eng buyuk inson deyildi. Agar siz bu bayonotnomani ko'rishni xohlasangiz, Times jurnalining ana o'sha yilgi arxividan topishingiz mumkin. Bundan tashqari siz bu ma'lumotni New York Times jurnalining arxividan o'qishingiz mumkin. Avstraliyaning bir qancha kitob do'konlaridan, bir qancha veb-saytlardan Michael Hart ismini yozishingiz bilan bu ma'lumotni topishingiz mumkin. Keling, men sizga bir qancha olimlarni Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqida aytgan gaplarini o'qib bermoqchiman. George Bernard Shaw aytgan: "Agar inson zoti Muhammad sallallohu alayhi va sallamga o'xshaganlarida edi, kuchga, zo'rlikka tayangan cheksiz hokimiyatimiz undan andoza olganida edi, hozirgi zamonaviy dunyomizning hamma muammolari yechilgan va muvaffaqiyatga erishgan bo'lar edi." Michael Hart aytgan: "Mening tanlovim Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Chunki u juda ham muvaffaqiyatli inson. Ikki taraflama muvaffaqiyat qozongan. Diniy tomondan ham, dunyoviy darajalar bo'yicha ham." Cassellas Weekly shunday degan: "Bir necha yillar mobaynida u ma'naviy tomondan vaqtinchalik Madinani boshqargan. Lekin butun dunyoni larzaga solgan. Dunyo bo'ylab milliardlagan musulmonlar 1400 yil mobaynida Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ortidan bormoqda. Arabistonning qattiq cho'l iqlimida tarbiyalangan savodsiz yetim jamiyatni o'z diniga ergashtira oldi. U o'z tasavvuridagi narsalarni amalga oshira olgan yetakchidir. U qaloq bir mamlakatni dunyoning yetishgan, rivojlangan davlatlari qatoriga qo'sha oldi. U Makkada yetim bo'lib dunyoga keldi. U Makkada o'sib ulg'aydi va Makkadan quvib ham chiqarildi. U jazolandi, qochishga majbur bo'ldi.
Unga ergashganlar qatl qilindi. Ammo oradan 23 yil o'tgandan so'ng Alloh azza va jalla uni yana Makkaga kirishiga ijozat berdi. G'alaba qilib, yana Makkaga kirdi. U hammani gunohlarini kechirdi. U o'z tasavvurlarini amalga oshira boshladi. U İslom dinini Arabiston yarim oroli bo'ylab tarqatdi va Arabiston İslom davlati tashkil etildi. U yana o'sha davlatni boshqardi. U Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam edi. U shunchaki adolatli edi. Oilasidagilarga boyliklarini berib yubormadi. Do'stlariga tarqatmadi. Yomon ko'rgan insonlarni qoralamadi, tanqid qilmadi. Qirollarga, prezidentlarga, rahbarlarga, boy odamlarga, sudyalarga o'xshab ish ko'rmadi. U ham mana shu dunyoning odami edi. Har doim shundan keyin nima bo'lishini o'ylardi. Chunki Alloh unga oyat tushirgandi. Ya'ni, keyin nima bo'lishini o'ylash sen uchun ham, boshqalar uchun ham yaxshi. Hozir ham shunday. Uning bu xabari butun inson zotini yaratganga, ya'ni Allohga ibodat qilishga undadi va dunyodagi har qanday adolatsizlikni yo'q qilishga buyurdi. Har bir inson o'z xulq-atvorini o'nglashini aytdi. Agar orangizda kimdir Qur'on o'qiyotgan bo'lsa, bu so'zlar, bu ma'lumotlar Qur'onning har bir varog'ida bor degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam va uning ahli baytlariga, ashoblariga bizdan salovat va salomlar bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sahobalari va askarlari shunday deyishgan. Biz jang maydonida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ortidan borar edik. U shunday kuchli jangchi va davlat arbobi ediki, u faqat Alloh yo'lida buyruq berar va jang qilar edi. Jang maydonidan tashqariga chiqqanlarida esa uning ko'zlari yerga termulgan, uning gaplari juda ham yoqimli, mayin edi. U muloyim bo'lgan, u juda ham mehribon, g'amxo'r, ko'ngli bo'sh inson edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kambag'allarga g'amxo'rlik qilar va ularni boqar edi. Kasallarni ko'rgani borar, mahbuslarni ozod qilar, hakamlik qilar, odamlarga gapirar va ayollarga murojaat qilardi. Zakot berar, o'zining kiyimlarini tikar, uylarini tozalar, oziq-ovqat olib kelar, siz va men qilayotgan ishlarni qilar edi. Va kechasi bilan 4-5 soat tik turib tahajjud namozini o'qir edilar. Kunduzi bo'lsa janglarda bo'lganlar. Askarlarni boshqarar edilar. Buyruqlar berardilar. Qur'onning tafsirini aytib, tushuntirib berar edilar. Odamlarni xulqlarini tuzatar edilar. Qanday qilib bir inson bularni hammasini qila olishi mumkin? Agar har kuni kechasi bilan 4-5 soat ibodat qilgan bo'lsa, tik oyoqda turib, u inson qanday inson zotidan ekan? U Allohning payg'ambari, elchisi edi. Musulmonlar va musulmon bo'lmaganlar. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Qur'onga ko'ra u mu'minlar ustidan guvoh edi. Hamma odamlar bilan yumshoq muomala qiladigan odam edi. U juda ham muruvvatli inson edi. U inkor etib bo'lmaydigan haqiqat bilan yuborilgan inson edi. U o'qimagan payg'ambar edi. U mehr-shafqatli xabarchi edi. Insonlarga juda ham mehribon edi. U insonlarga va Allohga ishonganlarga guvoh edi. U dunyoga ham mehribon edi. Unga ishonganlarga eng yaxshi namuna edi. U inson zotidan bo'lgan so'nggi payg'ambar edi. U barcha odamlar va jinlar uchun yuborilgan edi. U hamma tizimlarda g'alaba qozonar edi va yuksak standartlarga javob bera oladigan qilib yaratilgan edi. Musulmonlar va musulmon bo'lmaganlar tarixda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan tenglasha oladigan inson bo'lgan emas. Konfutsiy ham emas. Gautama Buddha ham emas. Buyuk Aleksandr ham emas. Napoleon Bonaparte ham emas. Yuliy Sezar ham emas. Konstantin ham emas. Mahatma Gandhi ham emas.
Qirol Richard ham emas, qirol Ferdinand ham emas, Winston Churchill ham emas, Charles Darwin ham, Deng Xiaoping ham, Karl Marx ham emas, Albert Einstein ham emas, Martin Luther King ham emas, yoki kichik Martin Luther King ham emas, George Washington ham emas, John F. Kennedy ham emas va albatta Bill Clinton ham emas, Tony Blair ham emas, sen ham men ham emas. Bizning ota-onalarimiz ham, katta ota-onalarimiz ham emas va boshqa ajdodlarimiz ham emas. Hech kim bu inson bilan Muhammad sallallohu alayhi va sallam bilan tenglasha olmaydi. Musulmon bo'lmaganlarga shuni aytmoqchi edimki, uyingizga boring va Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqida o'qing. Agar siz jur'at qila olsangiz, agar siz o'zgarishlardan qo'rqmasangiz, chunki siz Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqida o'qisangiz, yuraklaringiz, qalblaringiz ochiladi. Fikrlay boshlaysiz.